Assalamu alaikum. Sizler bilan Hammabop TV kanali. Bugungi video roligimizda GM O'zbekiston Tracker va Malibu avtomobillari uchun foizsiz muddatli to'lovni 2 yilga uzaytirdi. Omborda 20 yil yotgan Chevrolet Camaro eBay'da sotuvga qo'yildi. Sotib olish bo'yicha yangi xizmat ishlab chiqqan edi. Bu haqida Daryo'ga GM O'zbekiston ajoyib jamoatchilik bilan aloqalar xizmati xabar berdi. Kompaniya ko'p sonli xaridorlarning talab va istaklarini inobatga olgan holda foizsiz to'lov muddatini 2 yilga uzaytirdi. Shuningdek, kirib kelayotgan bahor ayyomlari munosabati bilan aksiyaning amal qilish muddati ham 2019 yilning 21 mart kuniga qadar uzaytirildi. Endilikda xaridorlar 215 million so'm boshlang'ich to'lov evaziga Malibu Turbo'ni, 190 million so'm boshlang'ich to'lov evaziga Malibu hamda 128 million so'm boshlang'ich to'lov evaziga Chevrolet Tracker'ni xarid qilib, avtomobilning qolgan summasini 2 yil davomida foizsiz bo'lib to'lash imkoniga ega. Shartnoma tuzilgan vaqtda O'zagro sug'urta mutaxassislari o'sha joyning o'zida muddatli to'lovga berilayotgan summaning 4 dan 5%ini miqdorda moliyaviy xaridordan hamda muddatli to'lov summasining garov qiymatidan 2% miqdorida sug'urta polisini rasmiylashtiradi. Shunday avtomobillar uchun sug'urta to'lov summasi quyidagicha bo'ladi. Omborda 20 yil yotgan Chevrolet Camaro eBay'da sotuvga qo'yildi. 1969 yilda ishlab chiqarilgan Chevrolet Camaro SS avtomobili eBay'da sotuvga qo'yildi. Avtomobil 20 yil davomida avtostansiya omborida yotgan. Mashinaning so'nggi narxi 31 million 2 ming dollarni tashkil qilgan edi. Bu haqida Motor xabar berdi. Bu yillar davomida avtomobil toza va quruq joyda saqlangan. Kuzovda hech qanday kamchilik yo'q. Avtomobil egasining so'zlariga ko'ra, u bir nechta ehtiyot qismlarini almashtirib, benzin quygan va mashinani hech qanday muammosiz yoqqan. Mashina o'z tezligida harakatlana oladi. Mashina odometrdagi ko'rsatkich 14 ming milga teng, 22 ming 10 15 ming kilometr degani. Biroq uning egasi haqiqiy bosib o'tgan masofasining 100 ming mildan ortiq ekanligini aytgan. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi. Videoroligimiz sizga yoqqan bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiring. Bundanda qiziq videoroliklarni o'tkazib yubormas uchun obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Xayr, omon bo'ling, qadrli qadrdonlar.